O'tgan dasturlarimizda to'lamachilik bilan pul undirishga harakat qilayotgan shaxslar haqida ma'lumot bergan edik. Shunga o'xshash yana bir voqea. Bir erkak mahalladoshi bo'lgan ayolni sir saqlashi lozim bo'lgan ma'lumotlarni ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatib yuborish bilan qo'rqitib, evaziga pul talab qilgan. Hozirgi lavhamiz shu haqida. Qorakul tumani Rigi Haydar mahallasida yashovchi 1970-yilda tug'ilgan shaxs mahalladoshi bo'lgan ayolning sir saqlanishi lozim bo'lgan ma'lumotlarini ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatib yuborish bilan qo'rqitib 500 AQSh dollarini talab qilgan. Ushbu ayolning arizasi asosida Qorakul tumani ichki ishlar bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida ushbu erkak tovlamachilik yo'li bilan talab qilingan pullardan 200 AQSh dollarini olayotgan vaqtida ushlandi. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi birinchi qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda.